Ha, Safar aka. 20 ta g'ish olib ber menga undan ko'ra. Nechi pul berasiz 20 ta g'ish olib bersam? Nechi pul berasiz? Man mana bunga cho'g'organingga menga nechi pul berasan? Yo'q, siz 20 ta g'ish chiqarib bergansiz, nechi pul berasiz? Shuni ayting, men keyin shunga. 20 ta g'ishni pulini beraman. Nechi bilan bo'ladi? Ha? Nechi bilan bo'ladi 20 ta g'ish? Nechi puldan olishni xohlaysan? Donasi 100 dollardan sana chiqarib beraman. Mana 700 so'mdan. Donasi. Mana. Tashla. Reklama qilib. Abi shu damiz oling qani, qo'ying qani mana. Reklama qilib. Akalar bu bir hafta oldin shu uydon kottejni syomka qiluvdik mana Odiljon o'zlari, yangi ustomiz Sabar aka, xudo xohlasa. Sabar aka qo'l ko'tarib qo'ying. Bir hafta bo'lgani oshna 3 kun bo'ldi. 3 kun oldi keluvdik. Ha, 3 kun oldi. Mana bugun 25 mingta g'ishni. 4-kun mana. Kuni bugun. Yakuniy qism mana bu yoqda to'proqni loyga, loy to'proqqa aylantirgan yigitlar mana. To'g'rimi? Qumni aralashtirib o'sha mana yerda dam olishyapti. Bular. Молодец. Qo'l ko'tarib qo'yinglar. Xudo xohlasa eslab yuraysizlar. YouTube'ga chiqdim de. Buniga Mana. usta usta 3 mingta teryapti. Mana. Hammaga. Shu mingta usta usta teryapti endi. Mana bu yerda turib to'rtta to'rtta g'isht olaymi? Rasmga tushiraman. O'ting sen. Tushing mana bu yoqqa bitta lapatka bitta sapkoyni oling. Qarang, qarang, qarang. Akalar mana shu yigitlar murojaat qilasizlar, xudo xohlasa. O'ting sen. Hey, nima bunda? Mana shuni turing, ikkitasi ikkitasi chiqing. Sizlar bitta chiroylikgina obzor qo'yamiz. Ey, yigitlarga murojaat qilasizlar. Keling mana. Kasbini professional ustalari. Kimga kerak mana shunday professional ustalar? Tez bu yoqqa turing, tez g'isht oling, tez lapatkini oling. O'ting. Siz ham oling. Obijon o'ting. Yo'q, tushing. Yo'q, turingda. Turingda mana. Tez ikkita tepa turib g'isht oling mana. Obi toz tepaga chiqadi. Nat ham olib qo'ying, hozir. Nechta g'isht ketdi obshi? Yaqinlashtirib Nechta g'isht ketdi obshi yigitlar? 25 mingta. 25 mingta. Ana, xudo xohlasa 25 mingtasi qancha bo'ladi? 15 million bo'ladimi? Ha? 700 so'mdan. 15 millionmi? 14 bo'lsa 24 million 500. 24 million 500 mana shu yigitni xudo xohlasa kissasini qurib ketish ekan. Boyni turishini qarang boyni. O'rtoqlar, kimga kerak mana shuni professional ustalar murojaat qilasizlar. Mana. Kommentariy fikrlar yozinglar qani? Mani kanalimdan chiqsalar kelishtirib berishadi. Hozir 17,5 million beradi, 17,5. 17,5 million adashmanglar. Mana. Mana. Ha? Mana akalar, xudo xolasa yigitlarga baho berasizlar. Bu to'proq bilan qumni aralashtiryapsiz, to'g'rimi? Garantiya necha yil? 5 yil, 10 yil, 15 yil. Yo'q, garantiya ancha bor. Ancha bor, ha? Xudo xolasa. Talab qiling, garantiya bormi yo'qmi? Mana xazayn sherib o'tiribdi xudoga shukur. 20 yil berasiz garantiya. Agar bitta chepi chiqsa, g'ishi zobir qaytarib kelaman dengda. Ha, yo'q. Mana. Akalar, xudo xolasa, albatta bu hazil. Kimga kerak mana shunday g'isht teruvchilar murojaat qilasizlar, kommentariy fikrlaringizni yozinglar qani. Kasb ustalariga bitta layk bosinglar, mana birdan layk bosamiz kasb ustalariga.